hadi yaxshi o'tiringlar, men ketdim. Ha qizim, o'zingga yarashmagan kiyimni qayerdan olding? Uyalmaysanmi qizim? Yana shu ahvolda qayerga ketyapsan hozir? Yo toba. Endi ko'rdingizmi har doim kiyadigan kiyimni-ku? Sabrim menmi-ku? Hozir hamma shunaqa kiyadi. Buni nima sabrim meni hammasi yirtiyamoqli. Kimdir tomdan tashlasa, senlarni tashlashing kerakmi? Qizingni o'ziga yarashadigan kiyim olib bersang bo'lmaydimi? Milliy liboslarimiz bor-ku, atlas, adrasdan tikilgan. Nima deysiz? Zamonda orqada qolganmisiz? Hozir hamma shunaqa kiyadi. O'rtoqlarining oldida uyanadi-yu. Qachondan beri milliy liboslarimiz zamondan orqada qolishining belgisiga aylandi. Undan uyaladigan bo'ldik. Axir libosga qarab sizning qaysi millatdan ekanligingizga va madaniyatingizga baho berishadi. Dadang aytaveradi, qizim, parvo qilma. U shunchaki aytdi qo'ydi. Sen borib kelaver, men o'zim tushuntirib qo'yaman, xo'pmi? Oyi, anu kechadagi artist bor-ku. Qarang, yangi klipda chiqibdi, imijini ham o'zgartiribdi. Hozir hamma qizlar shunaqa kiyim kiyishyapti. Qizim, buni maykadan farqi yo'q-u, qanaq kiyasan? Yana o'sha gap. Oyi, bu axir moda, nega tushunmaysiz? Bugungi kunda aksariyat yoshlarning tor, ochiq, kalta liboslarni moda va bular albatta kiyilishi kerak deb bir fikrda turib olayotgani ayni haqiqat. Biroq ular egniga moda deb kiyayotgan kiyimlarning milliy mentalitetimizga, madaniyatimizga mos emasligi haqida o'ylab ko'rishmayapti. Liboslar insonning go'zallik, nafosat, odob borasida qarashlarini ifoda etadigan vosita hisoblanadi. Shu bois, kiyinish madaniyati degan shuncha mavjudki, bu insonning tashqi qiyofasi, didi va ma'naviyati odob axloqidan dalolat beradi. Kiyimingizdagi osuda bilasizmi ma'nosini? Bilaman. Aytingchi. Yangi hayot degan. Kiyinish madaniyati deganda nimani tushunasiz? Chiroyli kiyinish tushunaman, kiyinish madaniyati deb. Nima deb yozilgan o'zi kiyimingizda? Bilmayman. Zamonaviy kiyinish deganda nimani tushunasiz? Hozir zamonga qarab kiyinadi hamma, kim nima topsa shuni kiyadi. Hamma hozir aytaman, o'ziga yoqqan, didiga yoqqanini kiyinadi-da. Uni kiy, buni kiy deya olmaysiz. Bozorda nima sotayotgan bo'lsa shuni kiyishadi. Avvalo inson o'zi bir ko'rinishi, kiyim kechagi bir birovlarga o'rnak bo'ladigan darajada bo'lish kerak deb o'ylaymanda. Chiroyli, milliy bo'lsa, o'zimizga, madaniyatimizga mos bo'lsa, ochiq-ochiq kiyinish kerak emas, so'rib zan qizlarga yarashmayapti. To'g'risi. Ularni otasi bor, akasi bor xalqolda. Mahalla kuy bor haqiqatda. Yigitlarga ham qarasangiz, xuddi shu ahvol. Mana kiyimida rasmlar har xil, unaqa kiyinish kerak emas. Yelkalarini ochiq-ochiq yurishi, bellarini ochiq bo'lishi, yirtiq shimlarda juda ham xunuk ko'rinadi odamga. Biz o'zbek madaniyatiga birinchidan to'g'ri kelmaydi. Kim bu zamonaviy kiyim deb ham aytib bo'lmaydi deb o'ylayman. Hozirgi kunda ko'p yosh kattalar ham g'arbga taqlid qilib kiyinishyapti. Lekin bu bizni madaniyatimizga to'g'ri kelmaydi. Lekin ular bizni madaniyatimizga qarab kiymayapti-ku. O'shaning uchun odam o'ziga yarashgan libosni kiyishi shart. Aslida libos qon aylanishiga, nafas olishda va umuman har bir harakatimizda noqulaylik bo'lmasligi lozim. Biroq bugungi kunda ko'pchilik, ayniqsa aksariyat yoshlar buni hisobga olmasdan turli ko'rinishdagi, sifati ham shunga yarasha bo'lgan kiyimlarni kiyishga berilib boryapti. Kiyim bu libos, bu ehtiyoj har bir kishi uchun. Uni yozning issig'idan, keyin turli noqulay ob-havo sharoitlaridan asriydigan himoya vositasi. Risolat Haydarova, Respublika yozuvchilar uyushmasi a'zosi. Lekin o'sha vaqt o'tishi bilan u libos har bir kishilik jamiyatining o'zgarishiga qarab o'zgargan, ya'ni har bir xalqning o'zini o'sha dunyoqarashi, deylik, keyin yashash tarzi, iqlim sharoitidan kelib chiqib, ma'lum bir bichim yoki ma'lum bir rangdagi, deylik, shunaqa bir kiyimlarni o'zi uchun bir o'lcham sifatida bir qabul qilganda, ibrat sifatida. Umuman mana shu milliy liboslar mana shuni oqibatida kelib chiqqan. Kiyinish madaniyati hozir endi yevropalashib ketdimi yo chetlashib ketdimi? Har xil moda kiyinib yurishibdi. Har xil. Muhammadjon Alimov, mehnat faxriysi. Yelkasi ochiq deysizmi? Tuzasi yirtiq deysizmi?
qonni yarmigacha ochiq deysizmi? Bundoq qarasangiz, xuddi bir sirkda qiziqchilikka chiqqanga o'xshagan odam bo'lib qoladi-da. Masxaravozga o'xshab qolgan odamlarga o'xshab yuribdi. Avvallari o'sha shunday holatlarga hamma ajablanib tomoshabin bo'lar edi. Hozir esa oddiy holga aylanib bo'ldi. Munira Qahhorova, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi bo'lim boshlig'i. Mana shu tor kiyishlar, kalta kiyishlar, har joylarni ochib kiyish yoki ichki a'zolarini ko'rsatib kiyish bu oddiy holga aylanib ulgurdi. Demak, bu ham beparvoligimizdan, loqaydligimizdan deb bilaman. Payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni bir hadisi muboraklari bor. Mana shu kiyinishlik borasida. Payg'ambar alayhisolatu va salom aytdilar: "Ey ummatim, avratlaringizni ochmang. Chunki bizning yelkamizda yaxshi yomonligimizni yozib boradigan ikkita farishta bor. Odamlardan uyalmasak ham, sharm qilmasak ham, mana shu ikki farishtadan uyalaylik." Abduhakim Pirnazarov, Toshkent shahridagi Ko'h ota jami masjidi imom xatibi. Biz dunyoni abadiy deb bilmaylik. Erta Allohni oldiga borganda bu dunyoda nima yedi, nima ichdi, kimga qanday muomala qildi, qanday kiyim kiydi, bular uchun albatta javob beradi. Devarak atrofimizda, hatto tarbiya maskanlari, ayniqsa oliy o'quv yurtlarida har qadamda ana shunday yirtiq yamoq, ochiq-sochiq kiyinganlarni ko'ramiz. To'g'ri, ba'zi millat vakillari shunday yurishni o'ziga ep ko'radi. Biroq biz nima uchun ularga taqlid qilib, yarashmagan qiliqni qilishimiz kerak? Axir, o'zbek milliy libosining qaysi millatnikidan kam joyi bor? Dizaynerlarimiz yangi-yangi liboslar to'plamini taqdim etayotgan bir vaqtda biz qayoqqa qaramoqdamiz? Biz urushdan keyingi mahallada yurgan maktabga borganmiz. O'sha paytlarda kiyim yo'q. Bittasini akasi maktabdan kelsa ukasi kiyib boradigan payt. O'sha paytlarda ham odamlar o'zini milliy kiyimida yurgan, milliy kiyimida bo'lgan, ochiq, chochiq bo'lib ketmagan. Lekin haligi to'qlikka sho'xlik debmi, endi hozir hammasi o'ziga qanaqadir bir boshqacha ko'rinishgami yoki odamlar ko'proq unga qarashganmi, shunaqa kiyimlarni kiyib yuradi. Demak, u yerda o'sha ahvol bor. Hatto ular o'zicha men zo'r kiyindim deb o'ylashi mumkindir o'y xayollarda. Zamonaviy deb qarashi mumkindir. Men o'zicha qo'shtinog'ichidagi madaniyatliman deb qarashi mumkin. Lekin unday ayollarga hech kim yaxshi baho, "Ha, bu yaxshi ayol ekan yoki yaxshi qiz ekan" deb baho bermaydi. Mana shu holatni kelib qolishiga onalarimiz sababchi bo'lmayaptimi? O'sha oila boshlig'i otalarimiz sababchi bo'lmayaptimi? Turmush o'rtog'im o'sha Yaltaga borganlarida, o'sha Yaltadan yo'lda Kislovodskga kirganlarida shunday bir magazinga kiribdilar, kichkina nevaramizga kolleja sotib olgani. Ana shunda aytsalar, sotuvchi aytarmishki, "Men sizga mana shu kiyimdan juda ham bir tavsiya qilaman. Toza paxta tolasidan, bu xorijdan keltirilgan import mahsulot, bu narxi ham qimmat emas. Bu ko'rsatibdi, shunaqa bir jajji mo'jaz chiroyli kiyimlarki, hammasini olib, keyin bir paytda birkasiga o'girib qarasalar yozilganmish. O'zbekiston prezidenti O'zbekiston, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Keyin o'ylab qarasam, O'zbekistonda ham qayerda ekanding yozib qo'yibdi. Yangiyer shahrining bir qandaydir bir kichkina bir xususiy korxonasida ekan ishlab chiqarilgan Yangiyerda. Mana shu yangi yerda ishlab chiqarilgani o'sha Rossiyada, xorijda yuribdi. O'ylamaylik bizda bu o'sha deylik kiyim boshlarini yomon ishlab chiqarishadi deb. Butun xorijda eksportda yurgan qanchalab o'zbek brendlari bor. Biz faqat ularni bilamizmi, bilmaymizmi? Mutaxassislar fikricha, xorijdan kelgan andozasiz liboslar, unda aks etgan ma'nosiz so'zlar yoki yovuzlikka chorlovchi suratlar odamlar, ayniqsa yoshlar ongiga, xulq-atvoriga asta-sekinlik bilan salbiy ta'sir o'tkazadi. Misol uchun, love you, seni sevaman, killer, qotil, danger, dahshatli o'lim xavfi kabi so'zlar va hayosizlikni ifoda etuvchi manzaralarning tub mohiyati kishi psixologiyasiga ta'sir etishga qaratilgan. Doimiy shunday liboslarga intilish insonda zo'ravonlik, fahsh va jonga qasd qilish kabi illatlar oddiy holga aylanib qolishi mumkin. Endi bugungi hozirgi o'sha liboslarda ko'rinayotgani ham o'sha oldidagi har xil bir qisqa qandaydir bir shior sifat yozuvlar deyiladi.
keyin har bir kiyimlarda ko'rilayotgan jinsilarda bir ko'rinadi-yu, qayerlardir bir teshik, bir yirtiq shunaqa qilib tikilgan, bularni ham hammasi o'sha ommaviy madaniyatning belgilari. Bir qoliblarga bir isyon sifatida dunyoga kelgan bu narsa. Bu aslida kundalik kiyish uchun ham tavsiya qilingan kiyimlar emas bu. Biz buni olib endi shu modaga xos ekan, o'ta zamonaviy ekan deb tushunamiz. Yengil kiyimlar deymiz, mana shu futbolkalarda nusxasi tushirilgan yozuvlar. Mayli yozuvlarni balki o'zi ham tushunmas, oilasidagi atrofidagi ham tushunmas, lekin u yerda aks etgan rasmlarda ba'zan badingiz qaytib ketadi. Faxriddin Hayitov, Yoshlik jurnali bosh muharriri. Bu mana shu jangari filmlardan olingan, yo bo'lmasa balla suyaklari bevosita. Uni o'ziga bilinmas, igna kiyib turgan inson, lekin uni qarshisida turgan insonga bu albatta salbiy ta'sirini ko'rsatadi. Va buni kimdir uning ortidan ergashadi. Baribir insoniyat shu o'zining bir milliyligini saqlab qolishga intiladi. Shu bir jihatdan liboslarda ham. Nima uchun? Chunki liboslar har bitta xalqning nafaqat bir yashash tarzidan, balki shu o'sha millatga xos bo'lgan odamlarning bir tashqi ko'rinishiga ham moslashgan bo'ladi. Shuning uchun deylik hindlarning sarisi deylik italyan ayollariga yarashmaydi. Shunga o'xshab, deylik masalan, italyan ayollarini kiyadigan ali yubka yoki shlyapalari ham deylik o'zbek ayollariga yarashmaydi. Chunki o'sha kiyimlar o'sha ayollarning o'zining tashqi ko'rinishiga qarab moslashgan kiyimlar. Shu jihatdan ham bizni juda chiroyli qizlarimiz ham o'ta yevropacha kiyinvarsa ularga yarashmaydi. Tikuvchilarimiz ko'pki hozir. Har bir hududni, har bir mahallada tikuvchimiz bor. Nega tikuvchiga o'ziga monat qilib tikib berdira olmaymiz? Nima uchun uni tanalarini ko'rsatmaslikka, mana shu begona ko'zlardan himoya qilishga harakat qilmaymiz? Mana shu inson hamma narsani ko'zi bilan qabul qilayaptimi? Ko'zi bilan ko'rib unga baho beryaptimi? Nima uchun mana shu ko'zlardan asramayapti? Alloh bandalariga bergan ne'mati shu darajada ko'pki, uni sanab banda sanog'iga yetib bo'lmaydi. Yeb ichish ham Allohning ne'mati, kiyim kechak ham. Bu ne'matni agar siz u biz insoniyat to'g'ri istifoda qilsak, u ne'mat bo'ladi. Aksincha u ne'mat kulfatga aylanadi. Ota bobolarimiz hech qachon g'arbdan yo boshqa bir millatdan o'rganmagan kiyinishni. Aksincha, bizning ota bobolarimiz madaniyatni, ma'rifatni butun dunyoga o'rgatgan. Nima uchun endi biz ana shunday insonlarni zurriyoti bo'la turib, boshqa g'arbliklardan biz madaniyatni, ma'rifatni kiyinishni o'rganishligimiz kerak? Allohni libos deb atalmish bu ulug' ne'matini biz nima uchun kulfatga aylantirishligimiz kerak? Achinarlisi, moda ortadan quvib kiyinish borasida yigitlar ham qizlardan qolishmayapti. Ularning bemani yozuv va rasmlar tushirilgan futbolkalar kiyishiga, shortik deb ataladigan kalta shimda, shippakda yurishiga afsuski borgan sari ko'nikib ham boryapmiz. Ha nima kiysa zamon shu ekan, ha moda ekan, mayli, ha bizni zamon boshqa edi deymiz, qo'yamiz bolamiz, o'g'limiz, qizimiz nima kiygani bilan e'tibor qilmaymiz. Mana oddiy bir yigitga boshiga o'zbekona do'ppini kiygizing, chiroyli o'ziga yarashgan bir kiyimni kiygizingda, ana endi uni gapi ham, yurish turishida ham, ruhiyatida o'zgarish paydo bo'ladi. Qanday o'zgarish? Odob namunasi unda ko'rinadi. Ana endi bitta yigitni ko'ziga qora achkini taqib, haligi yozuvli futbolka, tizzasi yirtiq shim, oyog'ida yarimi qizil, yarimi ko'k krasovkani kiygizib qo'ying. Ana uni yurishda, uni odobida nimani ko'rasiz? Bu insondagi kiyim, bu libos insonning ruhiyatiga, uni odobiga, axloqiga juda katta ta'siri bor. Ba'zida oilada qarasangiz, sipo kiyingan ota-onalar sipo kiyinadi, lekin farzandlarini kiyinishi antiqa. Buning sababi ota-ona, men kiyinmadim-ku, keling meni farzandlarim kiyinsin deb qaraydi. Bu aslida menimcha noto'g'ri qarash. Yoki bo'lmasa, bevosita farzandga ota-ona qarshi tursa ham, bevosita tarbiya sarhatlarini boy berib qo'ygan u ko'chaga
tengdoshlariga yoki bo'lmasa o'zi yaxshi ko'rgan san'atkorlariga taqlid qilib o'sha kiyinadi. Aynan shunga o'xshagan bir illatlarni bugungi kunda buzg'unchi ommaviy madaniyatni ta'siri deb tushunishimiz kerak. Hazrat Jabborov, Respublika ma'naviyat va ma'rifat markazi bosh mutaxassisi. Aynan o'sha buzg'unchi ommaviy madaniyat shunaqa bir o'g'itlarni aytyapti yoshlarga. Ya'ni qanaqa o'g'it bu? Aynan kiyinish borasida. Mana deylik, seni kiyinayotgan kiyiming yoki liboslaring bu eskilik sarqiti, zamondan orqada qolganlik. Mana bu kiyinish bu prestijni, savremenni, zamonaviy kiyinish deb o'ziga xos qanaqadir bizning milliy odobimizga, axloqimiz normalarga mos kelmaydigan bir kiyimlarni taklif qilayotgani. Mana shuni tushunar tushunmas, anglamasdan shu deylik kiyimlarni kiyishi sodir bo'layotganligini biz bilishimiz kerak. Ayrim ota-onalarning farzandlarining shunday kiyinishiga qarshi bo'lish o'rniga ularni aksincha rag'batlantirayotgani ham bor gap. Voy bu! Shiming zo'r ekanmi? Kiyimlaring ham qayerdan olding? Kecha do'kondan dadamga oldirdim. Dadang senga shunaqa kiyimlar olib berar ekanda. Albatta. Juda ham zo'r-ku. Meni dadam esa har kuni koygani koygan. Yaxshiyam onam yonimni oladilar. Men mana bo'lmasa o'qimayman deb turib olaman. Baribir berishadi. Yo'q, tushunmayman. Nimaga o'zi kattalar doim bizni kiyinishimizga aralashaveradi? Yirtiq shimlarini kiyib yurgan qizlarimiz yoyinki sochlarini turmagini o'sha g'arbdagi qandaydir bir yulduzlarga yoyinki bir kim-kimlargadir o'zini o'xshatib yurgan o'zbek millatini farzandlari, o'g'il bola bo'lsin, qiz bola bo'lsin, nima sen bunaqa kiyinib yuribsan? Bizni ota-bobomiz erkaklar quloqiga zirak taqmagan edi, bo'yniga monchoq taqmagan edi, sen nima uchun bunday yuribsan desangiz, ha moda deydi. 40 yil, 50 yil ilgari mahallada agar bittayanta odam shunaqa bo'lib yuradigan bo'lsa, ey, sen dodang palanchi edi, otang palanchi edi, shu yurishsang yarashadimi desa, ertasiga o'sha kiyimda umuman ko'rmasangiz uni, qanaqadir boshqa tomonga o'zgargan bo'ladi. Hamma tomondan kattalarga quloq solishadi. U paytda nabodo san mamlaka yuribsan, otangga borib etaman desa, etmang, amaki etmang, men o'zim boshqa qilmayman, u bo'lib yurib. Hozir otangga etaman desa, ha eting, otam o'zi ham shunaqa yuribdi-ku deydi. Shu bilan hamma yoq o'zgarib ketadi. Bugun ota-onalarning, mahalla ko'y, bir so'z bilan aytganda, jamoatchilikning befarqligi, eng achinarlisi yoshlarning o'zbilarmonligi tufayli ma'naviyatimizga, kiyinish madaniyatimizga putur yetmoqda. Zamonaviy urfga ergashib, qo'shtirnoq ichidagi ommaviy madaniyatni avj olishiga sababchi bo'layapmiz. Bu ertaga qanday oqibatlarga olib kelishi mumkin? Buni oqibati juda ham ayanchli. Sababi qani milliy o'zligimizni anglash uchun biz o'zimiz milliy kiyinyapmizmi? Mana shu milliy kiyinishimiz uchun g'arb madaniyatini o'zimizga begonaligini sezayapmizmi? Yo'q, oddiy hol deb qabul qilyapmiz. Mana shu oddiy hol emas, bu g'arb madaniyatiga xos bo'lgan kiyim tarzini biz ko'rsatib berishimiz kerak. Milliy kiyinish madaniyatiga amal qilmasligimiz ma'naviyatimizni ildiziga bolta urishiga sabab bo'ladi. Va insonlarni ongida milliylik degan tushunchani, milliy kiyim degan tushunchalarni yo'qolib borishiga sabab bo'ladi. Boshqalar aytadi, kiyim hech narsani bildirmaydi. Yo'q, bu juda yaxshi bildiradi. Insonning qandayligi shunday bir ko'rishda uning qanday kiyim tanlaganidan, qanaqa kiyinganidan bilinib turadi. Odamni libosiga qarab kutib olishadi degan gapni to'g'ri ma'nosini anglab olish kerak. Odamni kiyimiga qarab kutib olishadi degani kiyimini qimmat liga yoki bir arzonligiga qarab deb emas. Did bilan tanlay olganmi yo yo'qmi shunga qarab. Ana shu kindigini ochib yurgan qizlarimiz, yoyinki ko'ksini ochib, tizzasini ochib kalta kiyib yurgan ayol qizlarimiz ochiq oydin bilib olsinlarki, bu shariatimizda, islom dinimizda qat'iy qoralangan. Bu narsa mumkin emas, nafaqat islom dinida, na o'zbekchiligimiz, na madaniyat ma'rifatimizga to'g'ri kelmaydi. Hadis oyatni biror joyda kelmaganki, eng zo'r, eng qimmat, chiroyli kiyingan odam obro'li bo'ladi deb.
ilmli odam, odobli odam bu obro'li bo'ladi. Bu dunyoda ham, oxiratda ham. Milliy liboslarimizga soya solayotgan yana bir jihat borki, bu ayrim kinofilmlar va musiqiy kliplarda yigit-qizlarning yarim yalang'och liboslarda chiqishidir. Milliy urf-odatlarimizga mutlaqo zid, hayotiylikdan yiroq yengil-yelpi kinofilm kliplarda bunday obrazlar yaratish va targ'ibot qilishdan maqsad nima? Aslida duch kelgan kino yoki serial qahramonlariga taqlid qilish ham bemanilikdir, lekin ko'pchilikda bu odat shakllanib bo'lgan. Shunday ekan, masalaga jiddiy yondashmoq zarur. Kiyinish me'yorlariga zid kiyingan yosh oldiga borib o'g'il bo'ladimi, qiz bo'ladimi, yoshi katta bo'ladimi, kichik bo'ladimi? Kechirasiz, bu qanday kiyim? Bu kiyimni kiyishga uyalmaysizmi yoki bu yozuvni bilasizmi, nima yozilgan deb so'ray olish o'zi ham bir daxldorlik fazilati, yana o'zini aloqador his qilgani, shu millat ma'naviyatiga o'zini daxldor deb bilgani yoki millat milliy tarbiyasiga o'zini daxldor his qilganligini bilan barobar ekan shu. Keyin siz keldingiz, deylik, siz shunaqa fikr bildirdingiz. Xullas, bir kishi, ikki kishi, uch kishi, o'n kishi oxir-oqibat o'sha yoshimiz yoki o'sha milliy tarbiyamizga zid kiyingan kishida o'ziga xos o'zgarish sodir bo'ladi. Bu milliyligimizni, milliy kiyinishimizni qanday tiklashimiz mumkin degan savol tug'iladi. Bunda eng avvalo biz kiyinish madaniyatini, biz milliylik kiyimimiz qanday bo'lish kerak, bizni qizlarimiz qanday kiyinish kerak, bizni ayollarimiz qanday ko'rinishda bo'lish kerak, ana shularni biz o'rgatishimiz kerak. Agar shu holatda biz beparvolarcha, loqaytlarcha qarab indamay tomoshabin bo'lsak, bu bora-bora o'sha g'arb madaniyati, ommaviy madaniyat turiga kiradigan kiyinish madaniyati butunlay qamrab oladi. Bizni millatimizni kiyinish madaniyat milliyligini yo'qotishga sabab bo'ladi. Aziz yoshlar, kiyingan kiyimingizni to'g'risini o'zingizga, millatingizga, diningizga to'g'ri keladiganini kiying. Muhtaram aziz ota-onalar, bu farzandlar yoshlar uchun bu dunyoda ham, oxiratda ham siz va biz ota-onalar mas'ul ekanligimizni yodimizdan chiqazmaylik. Xalqimizda buyuk bir hikmat bor. Qush uyasida ko'rganini qiladi. Agar biz o'zimiz odob axloq bilan kiyinsak, eng avvalo farzandlarimiz bizdan ibrat oladi. Kiyimning toza, ixcham bo'lishi o'ziga yarashiqli kiyinish kishiga ko'rki ziynatidir. Albatta, ixcham deganda faqat Yevropa uslubidagi emas, o'zbekona hayo ibo, nafosat va did uyg'unlashgan liboslarni nazarda tutmoq kerak. Zero, kiyinish madaniyati ham azaliy urf-odatlarimiz singari biz amal qilishimiz zarur bo'lgan qadriyatlarimizdan biri. Har qanday holatda ham milliyligimizni saqlashga intilsak, harakat qilsak, o'zligimizni saqlab qolgan bo'lamiz.